Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan internetda pul ishlash kanali. Do'stlar, bugungi videoroligimizda sizlarga qanday qilib oddiygina strimlarni tomosha qilib avtomatik tarzda pul ishlashni gaplashib o'tamiz. Sizlar reward ilovasini kommentariyada silkasini qoldiraman. O'tib ilovani yuklab olamiz va ochish tugmachasini ustiga bosamiz. Do'stlar, ilova mana shunday tarzda ochiladi. Biz birinchi bu yerda ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Undan oldin esa mana bu yerda ozgina statistikasi mavjud, ya'ni ro'yxatdan o'tganlar soni va pul to'langanlar sonini summasini ko'rib borishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu yerda qanday qilib ro'yxatdan o'tamiz? Bu yerda ro'yxatdan o'tishning ikki xil usuli bor. Birinchisi emailimiz orqali ro'yxatdan o'tish, ikkinchisi Google orqali ro'yxatdan o'tish. Sizlarga ham Google orqali ro'yxatdan o'tishni tavsiya qilaman. Ya'ni Sign in with Google degan tugmani ustiga bosamiz va ro'yxatdan o'tib olsak bo'ladi. Do'stlar, ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng bizda aynan mana shunaqangi oyna ochiladi va aynan mana shu yerda sizdan bu ilova bilan tanishtirib o'taman. Ya'ni biz bu ilovada pul ishlashimiz uchun bu ilovaning ichki tangalarini yig'ishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda ichki tangalari va tangalarni dollardagi qiymatini ko'rsatib boradi. Ya'ni bizda hozir umuman tangalar yo'q va bu yerda qanday qilib bu tangalarni ishlashni sizlarga hozir tushuntirib o'taman va bu yerda pul ishlashning bir necha xil yo'llari bor. Ya'ni vazifalarni bajarishimiz, so'rovnomalarda qatnashishimiz va o'yinlarni o'ynashimiz mumkin va bu yerda strimlarni tomosha qilishimiz, musiqalar eshitib va videolar ko'rib ham pullarni ishlab borishimiz mumkin bo'ladi va mana bu yerda Flappy Bird degan o'yini bor. Aynan mana shu o'yinni yuklab olib o'ynasak ham mana shu tangalarni bizga beradi va kunlik challengelar do'stlarimizni taklif qilish bo'limi ham bor va turli xil bonus olish yo'llari ham bor. Do'stlar, mana bu yerdan keyin offerlar bor, turli xil vazifalar bor. Aynan mana shu vazifalarni bajarsak bizga $2, 0.2 $6 ham berishadi shunaqa vazifalarni bajarganimiz uchun. Ammo biz videoni maqsadi avtomatik videolarni ko'rib pul ishlashimiz va bu qanday bo'ladi? Ya'ni strimlarni ko'rish orqali pullarni ishlash bo'ladi. Buning uchun watch streams degan bo'limga o'tishimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, strimga ham o'tib oldik. Aynan mana shu yerda hozirda turli xil jonli efirlar ketmoqda. Aynan mana shu strimlarni ko'radigan bo'lsak, biz mana shu tangalarni olishimiz mumkin bo'ladi va mana bu tepalarda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bizda energiya va mana bunday 60 soni ko'rsatilgan. Bularni ham hozir sizga tushuntirib o'taman. Strimlarni ko'rib tangalarni yig'ish uchun biz biror bir xohlagan strimimizni ustiga bosishimiz kerak bo'ladi ekan. Mana bunday masalan birinchidagi strimni ustiga bosamiz. Do'stlar, mana strimga ham kirishingiz bilan avtomatik o'zi mana bu pastda strim boshlanib ketadi va mana bu tepada ko'rishingiz mumkin bizni energiyamiz va vaqti bor. Ya'ni biz 1 soatdan ko'rishimiz mumkin bo'ladi ekan shu bitta strimda. Mana bu yerda energiyamiz ham bo'ladi ekan. Bu har kunlik yangilanib turadi. Ya'ni 1 soat strim ko'rishimiz uchun berilar ekan hammasi va buni qanday qilib tangalarni 2 barobar ko'proq qilib ishlash usuli ham bor ekan. Ya'ni get 2x deb bossamiz va do'stlar, bitta reklama ko'rsak, har bitta minutiga 2 tadan tanga ishlashni tugmani ustiga bosdik. Mana shunday qilib strimlarni ham ko'rib olasiz va tangalarni yig'ib keyinchalik pullaringizni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi.
Do'stlar, bu yerda stream ko'rishdan tashqari boshqa turli xil judayam ko'p pul ishlash yo'llari bor va mana shu yo'llarini o'zingiz ham tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni juda ham oddiy, ya'ni ilovani tuzilishi ham, interfeyslari ham juda ham oddiy va qulay. Do'stlar, bu yerda yana bonusni nimalari bor, bonus pointlari bor. Buni olish uchun mana shunaqangi o'zini vazifalarini bajarishingiz kerak bo'ladi. Masalan, Twitterga obuna bo'lsangiz, Instagramga yoki Facebookga obuna bo'ladigan bo'lsangiz 25 ta tangadan beradi va pastida agarda biz TikTokga video mana shu ilova haqida video qo'yib TikTokga qo'yadigan bo'lsak yoki YouTube'ga, Instagramga qo'yib silkasini bularga jo'natadigan bo'lsak, bizga 100 tadan yana bonus tangalarini bizga beradi. Do'stlar, bu yerdan qanday qilib pul chiqarib olsa bo'ladi desangiz, mana bu yerda cash out degan bo'limi bor. Mana shu yerda turli xil metodlar bor pul chiqarish uchun. PayPal, Visa, Binance va Litecoin, USD coinlarga chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, sizlarga tavsiya qilaman Litecoinga. Minimalkasi ham kam, $2 tashkil qiladi, ya'ni 2000 ta tangani yig'adigan bo'lsak, biz $2 Litecoinga chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerga hamyonimizda Litecoin adresini qo'yamiz va bu yerga qancha point bo'lsa, o'shancha pointni qo'yib, Withdraw degan tugmani ustiga bosamiz va pullarimizni yechib olsak bo'ladi. Do'stlar, Litecoin adresini biz Payeer'dan olishimiz yoki Binance, Bybit va BingX kabi birjalardan olishimiz mumkin bo'ladi va pullarimizni yechib olishimiz ham mumkin bo'ladi. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Ya'ni qanday qilib pullarni ishlashni o'rganib oldingiz va bu yerda pullaringizni ishlab olib chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, hammaga xayr, sog' salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.